sport sohasida davlat xizmatlarini ko'rsatishni yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi mazkur qaror bilan davlat sport ta'lim muassasalariga hamda o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbol akademiyalariga o'quvchilarning hujjatlarini qabul qilish ularning o'qishni ko'chirish bo'yicha davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamenti tasdiqlandi mazkur reglamentga ko'ra davlat, uçular, davlat, yoki, davlat partali, yani bular, sport ta'lim muassasalariga o'quvchilarning hujjatlarini qabul qilish uchun ariza beruvchilar har yili quyidagi muddatlarda davlat xizmatlari markaziga yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali ya'ni my.gov.uz orqali murojaat qiladi bular olimpiya va milliy sport turlari bo'yicha davlat ixtisoslashtirilgan maktab internetlari uchun 20 iyundan 20 iyulgacha sport maktablari va ixtisoslashtirilgan sport maktablari olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari uchun 1 avgustdan 31 birinchi avgustga qadar so'rovnoma to'ldirilib uch ish kunda ko'rib chiqiladi ariza beruvchining yashash manzili bo'yicha sport ta'lim muassasasida tanlagan sport turi bo'lmagan taqdirda yaqin hududda joylashgan boshqa sport ta'lim muassasasiga biriktiriladi ariza beruvchi bir murojaati bo'yicha yuborilgan sport ta'lim muassasasiga onlayn navbat bo'yicha boradi va tegishli hujjatlarni taqdim etadi shunga ko'ra qabul komissiyasi bir ish kunida hujjatlarni imtihon topshirish uchun qabul qilish yoki sababini aniq ko'rsatgan holda uni rad etish to'g'risida qaror qabul qiladi murojaat rad etilgan taqdirda ariza beruvchi besh ish kunda avvalgi ariza raqamini ko'rsatgan holda kamchiliklarni bartaraf etib qayta murojaat qilishga qilishi mumkin davlat xizmati ko'rsatilganligi uchun ariza beruvchidan yig'im undirilmaydi